siz amerika ovozli televideniyasini tomosha qilyapsiz ayollar ayollar uchun amerikada asoslangan nodavlat tashkilot moda ustalari bilan kelishib oliyjanob bir ishga qo'l urmoqda loyiha dunyoning olovli beqaror yoki imkoniyatlar cheklangan nuqtalarida xotin qizlar hayotini yaxshilash uchun xizmat qiladi xayriya biznes va moda olami birlashib yangi dasturni ishga solmoqda Court... tashkilotimiz bir yillik dastur ishlab chiqqan bu davr ichida biz urush zonalarida ijtimoiy nochor xotin qizlar bilan ishlaymiz ularni huquq bobida savodli qilamiz hayotda o'z o'rnini topib ketishga yordam beramiz imkoniyatlar yaratamiz har bir ayol o'z daromad manbaiga ega bo'lishi kerak tashkilot so'nggi paytlarda moda olamidagi yirik kompaniyalar bilan ishlamoqda Kate spade firmasi ana shulardan biri misol uchun qo'shma loyiha doirasida xalqaro tashkilot hunarmand ayollarni ishga yollaydi mahsulot esa Kate spade firmasining jahondagi yuzlab do'konlarida sotiladi Joanna sam kate spade kompaniyasi imijini himoya qiluvchi mutaxassis bu mehnatkash ayollarning hunari kompaniyaning uslub va dizayniga juda mos kelmoqda deydi u For us in Bosnia, bosniyalik ayollar to'qigan narsalarni ko'rsangiz lol qolasiz ularning mana shu hunarni ko'z ko'z qilishga qaror qildik boshqa davlatlarda ham ayollar zeb ziynat tikish bichish zardo'ztlikka usta deydi u har bir buyumga ustaning ismi sharifi yoziladi amerikadagi do'konlarda qo'lda ishlangan bunday mahsulotlarning oshig'i olchi Kate Spade kompaniyasi ayollarga tovarni qanday ishlash uni qanday bezashni o'rgatadi biz bu xotin qizlarni puxta o'qitamiz sifatli mahsulot yarata olishiga ishonch hosil qilamiz mana 17 yetti yildirki ayollar ayollar uchun tashkiloti 250 dan ziyod juvonni tadbirkorlarga aylantirgan 79 million dollarlik ko'mak ajratgan g'ayratga to'lib toshgan tashkilot xodimlari hozirda turli davlatlarda loyiha dasturlarini ko'paytirmoqda kompaniya daromad qildimi ayollar ham foyda qiladi bu yil afg'oniston kosovo va ruandalik xotin qizlar yaratgan buyumlar savdoga chiqishi kutilmoqda nasiba tohir amerika ovoz televideniyasi uchun